Tolibon xavfsizlik askarlari shu kunlarda yangi harbiy kiyimga ega. Ular avvalgi isyonchi simosini o'zgartirishga urinishmoqda. 20 yillik sobiq hukumat kuchlariga qarshi kurashdan so'ng yangi davr boshlangan. Bir vaqtlar ashaddiy raqib bo'lgan sobiq polis zobitlari Tolibon jangarlarini qayta mashqdan o'tkazishga yordam berishmoqda. Bizning dinimiz, madaniyatimiz va tilimiz bir. Shunday ekan, nega dushman bo'lishimiz kerak? BBC'ga Kobul Polis Akademiyasidagi mashqlarni borib ko'rishga maxsus ruxsat berildi. Tolibonning bu sobiq qo'mondoni hozirda bosh murabbiy. Urush davridagi shaxsiy yo'qotishlariga qaramay, hozirda har ikkala tomondan ham xodimlar kerak, deydi u. Ikki akam va oilamiz a'zolari shahid bo'lishdi. Keyin biz jihod davrida yashadik. Endi esa qayta qurish asridamiz va buni biz yakka eplay olmaymiz. Ushbu polis akademiyasida yarashuv ko'zga yaqqol tashlanayotgandek, lekin Tolibon hukumatga kelgach, minglab sobiq polis xodimlari mamlakatdan chiqib ketishgan. Men Eronda yashirinib yurgan va hayotlari xavf ostida ekanligini aytayotgan bir necha kishi bilan gaplashdim. Ammo Tolibon kuchlari Afg'onistonning asosiy shaharlaridagi so'nggi norozilik namoyishlarida hali ham kuch va qurol-yarog'dan foydalangan. Bu esa ko'p hollarda namoyishchilarning o'limiga sabab bo'lgan. Afg'onistonda bir vaqtlar Amerika tomonidan qo'llab-quvvatlangan 150 ming nafar polis askari bor edi. 2021 yilda ular bir kechada g'oyib bo'lishdi. Hozirda Tolibon ikki barobar ko'proq kuchga ega ekanini da'vo qilmoqda va yangi yollanganlar tekshirilayotganini ta'kidladi. Malakani yaxshilash o'ta muhim. Yangi ishga yollovchilar ikki ishonchli shaxs tomonidan tasdiqlanishi va kafillikka olinishi kerak bo'ladi. Quroldan foydalanishni o'rganish asosiy muammo emas. Tolibon polis qo'shinlari uchun asosiy vazifa xalqning shuuri va yuragiga yo'l topa bilishdir.